Mahalla obodlikdan boshlanadi. Bu shior bugun har bir maskanda amaliy ifoda topyapti. Jondor tumanining Obod mahallasi ham nomiga mos tarzda obodlikka yuz tutayotgan maskan. Bu yerda davom etayotgan qurilish, bunyodkorlik ishlari haqida navbatdagi lavhamizda so'z boradi. Jondor tumanining Obod mahallasi bugun qurilish, bunyodkorlik maydoniga aylandi. Hududning har bir go'shasida aholining shukronaligini ko'rish mumkin. Ichimlik suvi, oqova suv, yo'llarning asfaltlashi, sog'lomlashtirish yo'laklarini barpo etilishi, ijtimoiy soha obyektlarini qayta ta'mirlanishi barchasi aholi uchun yaratilayotgan qulayliklar. Eng muhimi, islohotlar mahallabay tashkil etilyapti. Natijalar esa xalqni shukronaligi bilan namoyon bo'lmoqda. Tozaliklariga juda ham yaxshi katta ahamiyatlar berilyapti. Xonadonlarimiz hammasi chiroyli, gulzorlar qilingan, gullar bilan hamma joy chiroyli bezatilgan. Maktabimiz 4 etajli qilib, yangi zamonaviy usulda solinyapti. Yangi maktabgacha ta'lim muassasalari ochilyapti. Shunday chiroyli imkoniyatlar yaratib berayotganligi uchun biz ustozlar ham farzandlarga, bolajonlarimizga astoydil bilim berishda, tarbiya berishda hech qachon charchamaymiz. Obod mahallasida mavjud ko'chalarda obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari jadal sur'atlarda davom etmoqda. Mahalla yettiligi bu jarayonni xalqqa to'g'ri tushuntiryapti. Aholi farovonligi uchun har bir islohotning amaliy ifodasini o'z hududiga olib kirishga harakat qilmoqda. Davlat tomonidan ajratilgan mablag' esa ko'chalarni yanada fayzga to'ldiryapti. 3568 ta fuqaro 677 ta xonadondan iborat bo'lib, hozirgi kunda Yangi O'zbekiston loyihasidagi mahallaga tushgan. Bizga hozir prezidentimiz tashabbuslari bilan 2026-yil 5 milliard so'm pul ajratilgan. Shundan 2 kilometr shag'allashtirish, 3 kilometr asfaltlashtirish, bitta transformator, 4 kilometr betonlashtirish ishlari amalga oshirilgan. Shundan 165 ta xonadonni qizil toifadan yashil toifaga o'tkardik. 82 ta yangi ish o'rni yaratdik. Aholi dam olish uchun yaxshi qulayliklar hammasi yaratilgan. Mahallani rivojlantirish va jamiyatni yuksaltirish yilida amalga oshirilayotgan har bir islohot zamirida inson uchun qulay infratuzilmani yaratish bosh mezon sanaladi. Bir so'z bilan aytganda, Jondor tumanining Obod mahallasi mehr-oqibat, hamjihatlik, adolat va tarbiya maskaniga aylandi.